Assalomu alaykum hammaga. Bugun sizlar bilan xalqali choyalchanglar tipi haqida gaplashib o'tamiz. Xalqali choyalchanglar 3 ta sinfga bo'linadi. Kam tuklar sinfi, ko'p tuklar hamda zulklar sinfi. Ko'p tuklarni 500 ta turi, zulklarni 400 ta turi ma'lum. Ularga kiradigan vakillarni aytib o'tadigan bo'lsam, yomg'ir choyalchangi, qizil choyalchang ba'zi adabiyotlarda tubifix ko'rinishida keladi. Ko'p tuklarga neridiya, dengiz, o'troq, ko'p tuklisi, zulklar sinfiga tibbiyot zulki misol bo'ladi. Xo'p. E'tiborlaringizni yomg'ir choyalchangining tashqi tuzilishi hamda ko'ndalang kesimiga qaratadigan bo'lsam, yomg'ir choyalchangi 8-10 santimetrni tashkil qilib, bo'g'imlarga bo'lingan choyalchang hisoblanadi. Uning bitta bo'g'imini ko'ndalang kesimi ko'rinishida ko'rib chiqamiz. Xo'p. Tashqi tomondan tashqi epiteliy. Tashqi epiteliy shilimshiq pardali teri desak ham bo'ladi bu. Demak, tashqi epiteliy shilimshiq pardaga ega bo'ladi ekan. Shilimshiq bo'lishi namlikni terisini namlab turadi. 1 i kislorod qabul qilishida muhim ahamiyat, gazlar almashuvida muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Tashqi epiteliyning ostida joylashadi, qizil rangda tasvirlangan. Xo'p. Halqa simon muskullar. Shu o'rinda yomg'ir choyalchangining harakatlanishini ham aytib o'tadigan bo'lsam. Halqa simon muskullar qisqargan paytinda yomg'ir choyalchangi tanasi ingichkalashadi. Eslab qolishni oson varianti halqa simon so'zida i harfi bor. Ingichkalashadi so'zida ham i harfi, halqa simon so'zida ham i harfi bor. Bu eslab qolishning oson varianti. Xo'p. Halqa simon muskullarining ostida joylashadi. Bo'ylama muskullarimiz tanani yo'g'onlashadi. Tanani yo'g'onlashidan muhim ahamiyatga kasb qiladi. Ya'ni tana ingichkalashadi, yo'g'onlashadi. Shu yo'sinda tuproqni surib, yomg'ir choyalchang tuproq ichida harakat qiladi. Xo'p. Buni eslab qolishning ham oson varianti bo'ylama so'zda o, yo'g'onlashadi so'zda ham o harfi bor. Menimcha hammani esda qoldi degan umiddaman. Bo'ylama muskullarining ostida strelkaga e'tibor qilamiz. Bu yerdan chiqib turibdi. Ichki epiteliy bo'ylama muskullarining osti tomonida joylashdi. Xo'p, endi bu struktura nima? Bu struktura orqa qon tomir. Bu struktura qorin qon tomir. Orqa qon tomiri, qorin qon tomiri, qon aylanish sistemasida bularga alohida to'xtalib o'tamiz. Bu strukturasi ichaklari hisoblanadi. Endi ushbu strukturalar nimalar? Ushbu strukturalar kalta, ingichka tuklar. Kalta ingichka tuklar 4 juft. 4 juft, ya'ni 1 2 3 4 1 2 3 4. Ya'ni 4 juft 8 tani tashkil qiladi har bir bo'g'imida. Yomg'ir choyalchangining tanasida 100 ta bo'g'im bor. Undagi tayanch tuklarni sonini toping degan testlarni biz ko'p ko'rganmiz. Demak, tanadagi tuklarni ham aytib o'tdik. Tuklar nima funksiya bajaradi? Muskullar harakat funksiyasini bajarsa, tuklar tayanch funksiyasini bajaradi. Endi yomg'ir choyalchangining teri muskul xaltasini aytib o'tsam. Teri muskul xaltasi tashqi epiteliy uni ostida joylashgan halqa simon muskullarimiz. Keyin uni halqa simon muskullarining ostida bo'ylama muskul uni ostida joylashgan
İçki epiteli. Quyidagi 4 ta struktura yomg'ir chuvalchangining teri muskul xaltasini tashkil qilar ekan. Yomg'ir chuvalchangining ichki ko'ndalang kesimi hamda tashqi tuzilishi sizlarga tushunarli bo'lsa, e'tiborlaringizni ushbu sxemaga qaratsam. Ushbu sxemadan nerv sistemasi hamda hazm qilish sistemasi tasvirlangan. Nerv sistemasi filogenezi 4 bosqich edi. Birincisi difuz, ikincisi stol, üçüncüsü zanjir tip. Zanjir tip yomg'ir chuvalchangiga kelib ilk bor paydo bo'lgan. Demak, nerv sistemasi yozib qo'yaman. Tak. Ustki tomoniga. Zanjir tipda tuzilgan hisoblanadi. Qizil rangda tasvirlanganimiz bu nerv sistemasi hisoblanadi. Endi bu halqum üstü nerv tugunu. Halqum üstü nerv tugunu bitta ikkita. Demek ikkita bo'ladi ekan. Ushbu esa ushbu tugunimiz halqum osti nerv tugunu. Bu ham 1-2 ta. Halqum atrofida halqum üstü, halqum osti nerv tugunlari bo'lib, ularning soni halqum üstü 2 ta, halqum osti 2 ta hisoblanib, keyin halqumdan keyingi tomonga ketadi. Qorin. Xo'p, 2 tani bu yerga yozib qo'yaman, 2 ta. Qorin, nerv, zanjir. Qorin nerv zanjiri har bir bo'g'imda 11-sinf programma bo'yicha bir juftdan 7-sinf programma bo'yicha bittadan deb qaralgan. Menimcha emas, aniq statistikani aytadigan bo'lsam, zanjir tipida nerv sistemasida qorin nerv zanjirida har bir bo'g'imda 2-tadan nerv tugunlari bo'ladi. Xo'p. Nerv sistemasi tushunarli bo'lgan bo'lsa, e'tiborlaringizni hazm qilish sistemasiga qaratsam. Hazm qilish sistemasi 2 uchi ochiq. İlk oshqozon paydo bo'lgan. Undan keyin aytamiz. 2-3 ochiq. İlk oshqozon paydo bo'lgan va hokazo. Endi og'iz teshigi, halqum, qizilungach. Xo'p, ularni ham nomlasam. Og'iz bu strukturamız. Halqum qizil ungach. Bu ise jig'ildon. Demek jig'ildoni ham bor ekan. Qizil ungachning keyingi qismi jig'ildonni hosil qilibdi. Undan keyingi qism esa oshqozon. Oshqozonidan chirindini o'tkazib biogumus ishlab chiqarishda muhim ahamiyat kasb qiladigan organizm hisoblanadi. Qizil chuvalchanglarimiz ayniqsa. Yomg'ir chuvalchangi ham o'zidan chirindi bilan oziqlanadi. Chirindi bilan oziqlanadigan tuproqni ichagidan o'tkazib oziqlanadigan organizmlarimiz detritofaglar hisoblanadi. Detrit chirindi, fag yemoq, ya'ni chirindini yeydigan organizmlar deyilgan. Xo'p. Hazm qilish sistemasi ham tushunarli bo'lgan bo'lsa, e'tiborlaringizni ayirish sistemasiga qaratsam, ayirish sistemasiga. Ayirish sistemasi. Ayirish sistemasi nerv tugunini 2 ta deb aytib o'tdik. Ayirish sistemasi qanday tipda? Metanefredi tipda. Necha uchi ochiq? 2 ta uchi ochiq bo'ladi. 2 ta uchi ochiq bo'ladi. Har bir tana bo'g'imida bir juft, ya'ni 2 ta sirtmoqqa o'xshash 2-3 ochiq metanefridiylar bo'ladi. Ya'ni uning voronka simon kengaygan uchi voronka simon kengaygan uchiga e'tibor qiladigan bo'lsangiz, ular xilpillovchi epiteli bilan ta'minlangan. Xilpillovchi epiteli modalanmashuv mahsuloti bo'lgan suyuq moddalarni xilpillab ichki tomonga oladi. Hamda uchki
Her bir tana boğumda ikiteden teşikçesi orkalı taşkı muhtıya çıkıp gitti. Bir uç açık, iki uç açık. Protein ifridi deyip de bir uç açık idi. Demek bu hareket durup iki uç açık eriş sisteması peyda oldu. Her bir tana boğumda ikiteden boldu. Varın kesimden kengen üç tane boşluğu, ikinci uçlu ise taşkı muhtıya açıldı. Eriş sisteması şunarlı bölgen olsa yetibarların gizini onun aslıdaki schema, yani kanalan sisteması yakarsan. İlk qonaylanish sistemasi yomg'ir cho'lchangiga kelib paydo bo'lgan hisoblanadi. Qonaylanish sistemasi iborat qorin, qon tomiri hamda bu yerga yozib qo'yaman. Orqa qon tomir. Qorin qon tomiri hamda orqa qon tomiridan iborat. Qonni haydab beradi. Halqumning atrofida joylashgan maxsus yo'g'onlashgan muskulga ega bo'lgan qon tomirlar yurak funksiyasini bajaradi. Yuragi yo'q, yurak funksiyasini bajaradigan yo'g'on muskullarga ega bo'lgan qon tomirlarimiz bor hisoblanadi. Men sini, ya'ni ko'k markerda hamda qizil markerda tasvirlashga harakat qildim. Qonning harakatini hamda u yerdagi karbonat angidritlar hamda venos karbonat angidritlar hamda arterial qonlar. Asosan karbonat angidritli qonlarimiz, ya'ni modellanmagan shuni mahsuloti bo'lgan karbonat angidritli qonimiz qorin qon tomiri bo'ylab orqaga arterial, ya'ni kislorodga ega bo'lgan qon tomirimiz orqa qon tomirdan oldinga oqib harakatlanar ekan. Qonning harakatini yurak funksiyasini bajaruvchi qon tomirlar ta'minlab beradi. Eslab qolish uchun qon tomir hech qachon yomg'ir cho'lchangida orqa qon tomirdan orqaga oqmaydi. Orqadan orqaga oqmadi, demak qorin qon tomiri bo'ylab orqaga oqadi. Orqa qon tomiri bo'ylab esa orqaga oqmagandan keyin albatta qayerga tasvirlaganman? Oldinga qon oqishini biz ko'rdik sizlar bilan. Qonaylanish sistemasi deyilgan bu yerda ilk bor paydo bo'ldi. İlk bor paydo bo'ldi. Yuragi yo'q. Yopiq sistema. Yopiq sistema degani qon tomirlarining ichidan qon hech qayerga chiqmaydi. Ya'ni shu qon tomirining ichida oqib yuradi. Demak, yopiq qonaylanish sistemasini ko'rdik. Endi e'tiborlaringizni yomg'ir cho'lchangining ko'payishiga, ko'p tuklarning, zurklarning ko'payishiga diqqatlaringizni qaratsam va evolyutsion kelib chiqishiga urg'u beradigan bo'lsam. Demak, xalqali cho'lchanglarga kelib turib, biz oshqozonni ko'rdik, hamda ilk bor qonaylanish sistemasining yopiq variantining birinchi marta paydo bo'lganligini ko'rdik. Kelib chiqishiga aytadigan bo'lsam, kelib chiqish haqida. Kelib chiqishi. Kiprikli yassi cho'lchanglar. Kiprikli yassi cho'lchanglar bor edi. Planariyalar ularga misol bo'lgan. Kiprikli yassi cho'lchanglardan ko'p tukliklar, ulardan esa kam tüklüler kelib çıkan. Deslab ko'p tüklü, keyinchalik esa kam tüklü kelib çıkanligini biz bilib oldik. Endi. Har bir gipotezaning isboti bo'lgani kabi, buni ham isboti bo'lish kerak. Isbot. Ko'p tüklüler lichinkasi. Ko'p tüklüler lichinkasi da lichinkasida protonefridi hamda tanasidagi kipriklarning bo'lishi. Kipriklarning bo'lish. Planariyaning tanasi kiprikli epiteliy bilan qoplangan edi. Demak,
ko'p tuklilarning lichinkasida kipriklarning bo'lishi Myuller va Gekkelning biogenetik qonunini takrorlab turibdi. Bu bir hamda ushbu gipotezamiz uchun isbot bo'lib turibdi bu ikki. Demak, ko'p tuklilarning lichinkasida proteinifridi, demak, qayga chizib qo'yaman? Proteinifridi tipda, ya'ni bir uch ochiq ayirish tizimasi hamda tanasidagi kipriklarning bo'lishi mening ajdodim gassi chuvalchanglarning kiprikli vakillari, ya'ni kiprikli gassi chuvalchanglar deb uqtirayotganini ko'rishingiz mumkin. Endi e'tibor qilgan bo'lsangizlar, ko'p tuklarning lichinkasi dedim. Ushbu organizmlarning rivojlanishi qanday bo'ladi? Kam tuklilar. Germafrodit. Rivojlanadi metamorfozsiz. Ya'ni metamorfoz uchramaydi. Pillaning ichiga tuxum qo'yadi. Pilladan chiqqan organizm yomg'ir chuvalchangiga to'shni o'xshash bo'ladi. Aniq o'xshash bo'ladi. Ko'p tuklar haqida gaplashadigan bo'lsak, ayrim jinsli rivojlanadi lichinka bo'lganligi uchun sotib qo'yapti shu jumla. Metamorfozli rivojlanadi. Zulklar qanday? Zulklar germafrodit rivojlanadi metamorfozsiz. Demak, zulklar bilan kam tukli chuvalchanglarning rivojlanish sikli o'xshash bo'ladi. Ya'ni metamorfozsiz hamda germafrodit organizm ekanligini ko'rdik. Nafas olish sistemasi bu yerda berilmagan. Nafas olish sistemasi organlari sistemasi hali paydo bo'lmagan, lekin nafas olish a'zosi ilk nafas olish a'zosi jabra paydo bo'lgan ko'p tuklilarning bosh qismidagi tuklarining atrofida jabralari paydo bo'lgan ilk nafas olish a'zosi paydo bo'lgan deb qaraladi. Bundan tashqari yana nima paydo bo'lgan? Ilk jabra nafas olish a'zosi, keyin men yozib qo'yaman, ilk oyoq bu ko'p tuklilarda parapodi. Ya'ni ko'p tuklarning tuklari parapodilarni biz ko'rishimiz mumkin. Umuman olganda ko'p tuklarga neridiya yoki dengiz o'troq ko'p tuklisining umuman tanasi 3 qismga: bosh, tana hamda dum qismiga bo'linganligini rasmdan ham biz ko'rishimiz mumkin. Neridiyaning dumi ayri, xuddi qaldirg'ochning ilonning tiliga o'xshab ayrini hosil qilganligidan ham biz uni tanasini 3 qismga bo'linganligi, bosh qismidagi esa tuklarindagi a'zosi, nafas olish a'zosi ilk jabralar paydo bo'lganligini ham ko'rishimiz mumkin hisoblanadi. Xalqali chuvalchanglarning kelib chiqishi, ularning isboti, rivojlanish sikli, ilk ularda paydo bo'lgan organlarni yana bir marta aytib o'tadigan bo'lsam, qon aylanish sistema, ilk oshqozon, ilk oyoq, ilk nafas olish a'zosi jabralar paydo bo'ldi. Bugun sizlarga tushuntirmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim, tushuntirmoqchi bo'lgan xalqali chuvalchanglar haqida bo'lgan videomiz shundan iborat edi. Va har doimgidek sog' bo'ling, omon bo'ling, harakatdan to'xtamang. Nasib qilsa keyingi darslarda ko'rishguncha xayr.